Assalomu alaykum, zo'ridan bor YouTube kanali tomoshabinlari, qadrdon do'stlar. 2024-yil 13-iyun. Ko'pchilik yoz mavsumida qishda g'amini yeb qo'ydi, ya'ni ko'mirni zaxira qilib qo'ydi. Bugun sizlarga ko'rib turganingizdek ko'mir narxlarini tanishtirib o'tamiz. Angren ko'mirlari hidi xushi yo'q bu yerga. Kecha kuni 24-12-ga anchasi sotilib ulgurgan, qadrdon tomoshabinlar, mana ko'rishingiz mumkin ko'mir holatini ideal darajada. Narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, katta varianti mana bunday xarsang varianti 1350 so'm bir tonna oladigan bo'lsangiz, bir tonna mana bunday kattasidan yetkazib beriladi. Yetkazib berish xizmatini esa birozdan so'ng to'xtalamiz. 1250 so'mdan xuddi shu variantini bir tonnasiga, ya'ni 2 qop mana bunday hoka qo'shiladigan variantini 1250 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bu yerda skalatga olib kirib qo'yishgan, mana ko'rishingiz mumkin. Ko'mir holati ideal. Ayni daqiqada biz Asaka tumani Qortiba qishlog'idamiz. Qo'shni qishloqlarga dastlabki xizmati bor. Hokasiga to'xtaladigan bo'lsak, hokasi taxminiy 500 so'm narx qiyapti. Endi mana bu nimada kravatda elangan nimasi areshka deb qo'yiladi. Hozir mana bu yerga solingan. Agar adashmasam, hozir ko'ramiz. Bu holati 1100 so'mdan chiqadi. Bir tonna oladigan bo'lsangiz, bir tonna yetkazib beriladi. Mana ko'rishingiz mumkin, qadrdon tomoshabinlar. Dastavka xizmatiga to'xtaladigan bo'lsak, Qortepada bo'ladigan bo'lsak, qo'shni qishloqlarga dastavkasi aytilgan narxni ichida. Ya'ni Qo'ng'irot, Ungut, Ozod va Bahran qishloqlariga hamda Bo'ston qishlog'iga aytilgan narxni ichida dastavka qilib beriladi. Telefon raqamlarida aytib qo'yamiz. Hozir ko'rib aytib qo'yamiz, bu yerda qoplangan variantlari bor. Areshkalari mana ko'rishingiz mumkin, hidi xush yo'q, qadrdon tomoshabinlar. Hozir telefon raqamlarida aytamiz, telefon qilib aloqaga chiqorasizlarda va yetkazib berishadi uyingizga. 88 kodi bilan 839-09-51 raqamlariga aloqaga chiqsangiz, ushbu ko'mirlarni Qortepa qishlog'i atrofida qishloqlarga bemalol yetkazib berish imkoniyatlariga ega. Ma'lumotimiz o'ylaymizki sizga manfaatli bo'ldi. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringiz bilan. Shunda biz qilayotgan mehnatimiz ko'pchilikka yetib boradi va bu bizni ilhomlantiradi. Qaysi mahsulotni qaysi joydan to'liq obzorni ko'rishni xohlaysiz? Fikr va izohlaringizni kommentariyda qoldiring. Biz shu izohlarga qarab ish tutishga harakat qilamiz. Hozir siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.